Assalomu alaykum hammaga. Здравствуйте всем, кто меня наблюдает. Я хочу сегодня сделать свой прямой эфир и на русском, и на узбекском языке. O'zbek tilida va rus tilida bugun прямой эфир qilishga qaror qildim. Bizada hozir Biluron judayam katta скидка da. С 1 декабря 2025 года у нас Билурончик идет на скидочке. Мы должны этим воспользоваться, потому что уникальный такой состав больше ни у кого нет. Так, мы будем разбирать его, как его правильно пить и для чего его пить. Bu Biluronni состав shunaqa уникальный ki, boshqa mahsulotlarda bunaqa состав yo'q. Bu narsani man aytishim mumkin, shu paytgacha hali ko'rganim yo'q. Va buni qanaqa qilib to'g'ri ichish haqida va undan oldin qanaqa nimalarni qilish haqida gaplashib olamiz. Так, прежде чем пить Билурон, нам нужно очистить организм от шлаков и токсинов. Для этого нам понадобится детокс-программа. Birinchi bo'lib organizmimizni shlak, toksinlardan tozalab olish uchun bizga detoks va detoks plyus programmasi kerak bo'ladi. Nima uchun deganda, biza vitaminimiz yaxshi so'rilishi uchun albatta очистка qilib olgan bo'lishimiz kerak. Bu birinchi etapimiz detoks plyus. Keyingi etapimiz, следующий этап у нас идет Парашилд. Парашилд — это у нас антипаразитарка, которая хорошо помогает избавиться от всяких паразитов, бактерий и вирусов. Парашилд bizada антипаразитарка hisoblanadi va har xil virus, грибок va bakteriyalardan xalos bo'lishga yordam beradi. Xullas, ikkita etap o'tib olgandan keyin, organizmimizni obdon tozalaganimizdan keyin endi organizmimizga ozuqa bersak bo'ladi. Теперь, очистя наш организм, мы можем дать ему питание. А у нас очень классное премиальное питание. Это у нас идет белурончик. Значит, он у нас идет в такой коробочке, да. В этой коробке две таких бутылочек, это по 500 миллилитров. Две бутылочки и хватает одному человеку на один месяц. Bu qutimiz bizga bir oyga yetadi, bir kishiga bir oyga mo'ljallangan. Ichida shunaqa shisha idishdan ikkita bo'ladi. Ho'p, Biluronni состав ida nima bor? Biluronni состав ida xondroitin sulfat va гиалуронка bor. Что есть в составе билурона? Хондроитин сульфат и гиалуроновая кислота. И я хочу сказать, что оно в жидкой форме, оно не является лекарством, это у нас считается биологическая активная добавка. Bu bizada dori hisoblanmaydi, bu bizada biologik aktiv добавка hisoblanadi. Buni agar to'g'ri rejim bilan, to'g'ri sxema asosida ichiladigan bo'lsa, judayam zo'r результат larga olib keladi. Если это пить в правильном схеме, правильном режиме, с правильными людьми, такими как я, то у вас будут классные результаты, поверьте. Потому что я Белурон продаю уже, наверное, третий год, и у моих клиентов, и у моих знакомых очень шикарные результаты. Bu mahsulotimiz premium mahsulot hisoblanadi va man shu narsani aytishim mumkinki, bu mahsulotni 3 yildan beri sotaman va manda klientlarimda ham, tanishlarimda ham judayam zo'r результат lar bor. Lekin bu результат larga chiqish uchun aytganini qilish kerak, sxema asosida aytish kerak, chunki odamlar ba'zilari oladida, aytganini qilishmaydi va keyinchalik man natija olmadim deydi. Lekin so'rab surishtiradigan bo'lsangiz, ular nima deydi, vaqtida ichmagan yoki aytilgan ishlarni qilmagan bo'lgandan keyin natija ham bo'lmaydi. Siz mahsulotni olyapsizmi, o'sha mahsulot ta'sir qilishi uchun o'zingiz ham hissa qo'shishingiz kerak. Просто sotib olib, uni uyga qo'yib qo'ygandan foyda bo'lmaydi, to'g'risi. Чтобы белурончик у нас работал, нужно как бы работать и над собой тоже, да, как бы пунктуальностью, пить это все вовремя, делать рекомендации. Тогда у нас будут классные результаты. Сегодня в прямом эфире я еще хочу сказать, что у нас есть классный коллагенчик, да, у нас пептидный коллаген в дозировке 10 тысяч. Если вместе пить его с белуроном, он дает такие результаты. Вы можете спросить, в чем разница коллагена и белурона? Разница очень большая. Представляем стройку, да, мы строим, мы начинаем строить дом, и мы сперва вот эти арматуры, железки втыкаем, да, в землю, и вот эти железки у нас идут как коллаген, это наша опора. А который мы заливаем бетоном, это у нас гиалурон. То есть он заполняет наши суставы. Он очень классный. O'zbek tilida aytadigan bo'lsam, buni гиалурон ichaymi yo kollagen ichaymi degan savol bo'lib qolishi mumkin. Bu savolga bitta misol bilan tushuntirib beraman. Bitta misolim shuki, siz qurilish qilyapsiz va chuqur qazganingizdan keyin simli armaturalarni tiqib chiqqaningizda, mana shu armaturalar kollagen, ya'ni bizani asosimiz, suyagimizni asosi, va ichini sement bilan to'ldiradigan bo'lsak, bu bizada гиалурончик hisoblanadi. Так что hammasini поэтапно, rejim bilan, sxema bilan ichiladigan bo'lsa, judayam zo'r natijalar bo'ladi. Kimga yaxshi natijalar kerak bo'ladigan bo'lsa, manga murojaat qilaverasizlar. Кстати, гиалурон bizada artrit, artroz, har xil suyak qurishlarida, suyak orasidagi suyuqliklar qurib qolganida kerak bo'ladi. Нам гиалурон нужен для чего? Он нужен нам, чтобы справиться с такими заболеваниями, как артрит, артроз, дополнительно, да, как бы артрит, артроз, когда уже синовальная жидкость не производится, оно очень классно работает. Поэтому я вам советую, пока у нас идет сейчас скидочка, плюс еще 20% скидка у него была, еще плюс 15%, это вообще шикарная скидка, я считаю, и надо воспользоваться. Если вам нужен гиалурончик, обращайтесь.